Bu najot kiymasiga minish ham hissiy, ham ma'naviy minish edi. Ya'ni ham his najot topishligi, jismimiz najot topishligi edi. Ham oxiratimiz najot topishligi edi. Shuning uchun ham aytamiz-ku, bu iymon kiymasi deyiladi. Nafaqat Nuh alayhissalomni qutqargan kiyma, balki iymon kiymasi bu. Qanday Nuh alayhissalom o'zlarini qavmlariga shu kiymaga mininglar, najot topasizlar deb nido qilgan bo'lsalar, biz ham hozirgi kunda odamlarga ana shunaqangi majoziy iymon kiymasiga minishga nido qilamiz. Mininglar mana shu kiymaga, iymon kiymasiga najot topasizlar deb. Va xuddi shuningdek bu kiyma masalan haligi tog'ni ustida o'rnashib to'xtaganda shu bilan iymon o'rnashgandi yer yuziga. Xo'p, mana aytadilar Nuh qavmiga azob tushish vaqti kelganda, uning alomatlari zohir bo'lganda Alloh taolo Nuh alayhissalomga buyurdi. Hatta ida jaa amruna va farotan nuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn va ahlak illa man sabaqa alayhi al-qawlu va man aman va ma amana ma'ahu illa qalil dedi. Qachonki bizning amrimiz kelib, tandirlar favvora bo'lib otilgach, buni tushuntirdik o'tgan darslarda. Shunda biz aytdikki, kiymaga barcha jonivorlardan ikki juftdan qilib yuklagin. Va ahlingni yuklagin. Illo ahlingdan Allohning so'zi o'tganlari mustasno. Ya'ni kofir bo'lish kerak bo'lganlari. Va iymon keltirganlarni yuklagin. U bilan juda ozlik iymon keltirgandi deydi. Demak, qarasak, kiymaga 3 toifa minishga buyurilgan. Birinchisi jonivorlar juft-juft, ikkinchisi Nuh alayhissalomning ahli, oilasi, ular ichidan kofirlardan boshqalari, uchinchisi boshqa iymon keltirganlar. Ana shu 3 toifani Alloh kiymaga yuklashga buyurgandi. Nuh alayhissalom kiymaga o'tirganlardan keyin mana bu yuklanadiganlarni yuklab shunda aytganlar, duo qilganlar. Mana bu duoni bugungi kunda inson doimo o'qib yurish kerak. Va qolar kabu fiha bismillah majriha va mursaha. Inna robbi lag'afurur rahim. Kimaga mininglar bismillah degan Nuh alayhissalom. Bismillah majriha va mursaha. Bu kimani yurishi ham, to'xtashi ham Allohning ismi bilan. Majriha degani oqishi. Va mursaha bor to'xtaydigan joyi ham Allohning ismi bilan. Allohning madadi bilan. Albatta Robbim mag'firatlik, rahimlikdir. Mana shu duoni o'qish kerak bugungi kunda. Vallohi, endi Allohning fazlidan, bu bizning amalimizdan emas. Mana shunaqangi haligi qo'l-oyog'ingizni bog'lab bir samolyotga chiqarib o'rayotgan vaqtlarda ana shu duoni o'qib chiqing, inshaalloh ofiyatni ko'rasiz. Inshaalloh. Bismillahir majriha va mursaha inna robbi g'afur la g'afurur rahim deb mining. Buni oqishi ham, to'xtashi ham Allohning ismi bilan. Ya'ni Alloh belgilagan joyga olib boradi. Albatta Robbim mag'firatlik. Ya'ni to'g'ri gunohlarim bor degani bu. Lekin Robbim mag'firatlik deb umid qilaman. Robbim rahimlik. Mana shu duoni o'qish kerak bugungi kunda mana tayyoralarga minganda. Samolyotga mingandami yoki shunga o'xshagan narsalarga mingandami? Bismillahir majriha va mursaha inna robbi lag'afurur rahim. İnşallah ana shunda qanday mana Nuh alayhissalomni ham dunyo ham oxirat balosidan bu kiyma biiznillah najotga olib borganidek sizni ham inshaalloh najotga olib boradi. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Alloh aytayapti mana tog'dek bo'lib to'lqinlarda u kiyma ularni suzardi, ularni olib. Tasavvur qilingda endi qanaqangi katta kiyma, qanaqangi toshqin osmondan suv yog'ib yotdi, yerdan toshib yotibdi. Ana shu yerda u kiyma tog'dek bo'lib to'lqinlarning ichida suzib yurardi. Tog'dek bo'lib. Shunda endi mana Nuh alayhissalom kiymaga minishga o'g'lini chaqirganlar. Alloh aytadi. Keyingi bahsga o'tib ketdik. Og'zaki sharhlab ketdim yani. 226-bahsda. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin. Ya bunayya kam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma'. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين نوح o'g'liga nido qildi. O'g'li bir chetda turgandi. Shu joy muhim, e'tiborga olib qo'ying. Hozir tafsirda o'tamiz. Nimaga bir chetda turganini zikr qilyapti. O'g'li bir chetda turgan edi. Nuh shunda o'g'liga nido qildi. Ya bunayya, ey o'g'ilcham. Bu erkalatib nido qilganligini qarang.
Demek hatta insanın parzenti kafir bulsa ham onu irkeletmesin kireye gidiyen emez bunlara. Çünkü ihtimal uşanda irkeletkeniz onu imanını kuzga varışı mümkün. Ey balam, ey oğulçam, ey kızım deyip mesela irkeletip onu çakırış imanga. Uşa ihtimal onu imanını kuzgaşı mümkün. Çünkü de Nuh Aleyhisselam irkeletip ey oğulçam biz bilen kimege min kafirler bilen birge bulma dediler. Ana bu bildirir ki من كسر سواد قوم فهو منهم مثلا kim bir qavmni tudasini ko'paytirib o'shalar bilan jamoatida o'tirib olgan bo'lsa o'shalar bittasidan bo'lib qoladi. Garchi o'zicha men ulardan emasman desa ham shuning uchun ham yuqoridagi joyga e'tibor qiling dedim. Nuh alayhissalomning o'g'li bir chetda turib olgan. Va kana fi ma'zilin dedi Alloh taolo. Nuhning o'g'li demak alayhissalomni. Kofirlarning o'zicha haligi ichlariga kirib olib xuddi o'shalardek bo'lmagan baribir. Bir chetda turibdi ulardan, lekin baribir iymon safi bilan birga emas. U unaqa narsa ham ketmaydi biz aytamiz u munofiq o'xshab la ilaha ula va la ilaha ula buzabzabin bu bo'lish. Na u tomonga o'tadi, na bu tomonga o'tadi. Bu narsa ham ketmaydi bu yerda. Odam bir yoqli bo'lib halok bo'ladi. Kimga ko'proq yaqin turgan bo'lsa o'shani qorasi yuqadi unga. O'g'li mana mayli kofirlar tudasida o'tirib olgan yo'qdir. Lekin mu'minning safiga chiqsa ham kelmayapti, kelmaga. Ana shu chetda o'tirib olgan bo'lsa ham lekin kofirlar bilan birgamidi baribir. Sal narroqda bo'lsa ham kofirlar bilan birga edi. Oxir o'shalar balos keldi unga. Shuning uchun ham Nuh alayhissalom aytayapti. Biz bilan birga men kimaga? Sen u kofirlar bilan bo'lma deyapti. O'g'li qarang nima deyapti? To'g'ri, kofirlar bilan birga bo'lmayman demoqchiday go'yoki. Sa'u ila jabri yasimuni minal ma deyapti. Men bir toqqa chiqaman, shu suvdan meni asrab qoladi. Nima bo'lganda ham mu'minlik masbu bu? Toqqa chiqaman, asrab qoladi, yerga kiraman, qutulib qolaman degan bu Allohning azobidan qutulib qolaman deb o'ylash mu'minmasligidan darak. Sa'u ila jabali ya'simuni minal ma'diyat. Toqqa chiqaman, u meni asrab qoladi suvdan deb. Qizig'i bugungi kunda ham mu'minlarda ana shunaqangi holatlar kuzatasiz-da mana. Boshiga balo kelib turibdi. Shunda tushuntirasiz. Qo'y, kofirga unaqangi qilib tilay olamanlik qilganing, kofirga yalinib yolvorganing baribir senga foyda bermaydi. Undan ko'ra oxirgacha shu iymon safida tur. Desangiz ko'pincha odamlarni ko'rasiz, uni qilaman foyda berib qolar, buni qilaman foyda berib qolar deb shu osilib yotadi kofirga. Endi bu haligi shariat ijozat bergan suratda bo'lsa, men uni qoralamayapman. Kofirdan ham himoya topish joiz dedik-ku shariat ijozat bergan suratlarda. Yo'q, men hozir gapirayotgan narsam o'sha uni umid qilib yotish, rahm shafqatini yoki uni o'sha bir mehribonligi tutib qolishligini umid qilib yotish. Bu Allohning amri kelsa, uni saqlovchi bo'lmaydi. Toqqa chiqardim, yerga kiradim. Qala la asima al-yawma min amrillah li muhallisalom. Bugun Allohning amridan asrovchi yo'q. Toqqa chiqasam, yerga kirasam, qol aytgandek. Illa man rahim, Alloh rahim qilganlardan bo'lak. Alloh esa kimni rahim qilishini aytib qo'ygandi. Ya'ni kimiga chiqqanda Alloh rahim qiladi. Iymon kimasiga chiqqanda. Bugun ham xuddi shu ishkallar bor odamlarda. Sen qaydan bilasan Alloh kimni rahm qilishini deydi. Xo'p, mana Alloh aytib qo'ygandi-ku, shu kiymaga chiqqanlar Alloh rahm qilganlar. Bugun ham xuddi shunday. Qaydan bilamiz Alloh kimni rahm qilishini desa, mana iymon kiymasiga chiqqanlardan bilamiz. Alloh o'shalarni rahm qilgan bo'ladi. Shu gapdan keyin shunday o'rtalarini to'lqin to'sdi ularni va g'arq bo'luvchilardan bo'ldi u. Yoki g'arq bo'lganlardan bo'ldi. Ya'ni Nuh alayhissalomning o'g'li. Shu bir og'iz gap so'zdan keyin birdaniga to'lqin kelib olib ketdi, yuvib ketdi o'g'lini. Ko'ryapsizmi, bu yerda hech kimsa rahm qilinmaydi. Payg'ambarni o'g'li, endi haligilarni qo'yaverasiz bugungi kunda mana. Hali o'zi ma'lum noma'lum Rasulullohning avlodidanligi hali Arabistondan kelib qolgan ekan meni bobolarim deb o'zicha o'zini endi shu bilan bir avliyodek o'ylab oladi odam. Arabistonda Abu Lahab ham yashagan, ehtimol Abu Lahabdan kelib qolgandir ota bobong, nabiralari bo'ldi ya'ni. Shuning uchun bu yerda haligi nasabga faxrlanmaslik kerak. Allohning azobi kelsa u qarab o'tirmaydi. Ya'ni Nuh o'g'liga nido qildi. Bir chetda o'tirgandi kemadan u. Nuh bilmasdilar o'g'li kofirligini deyapti. U kishi o'g'lini mu'min deb o'ylagan. Ya'ni qayerdan mu'min deb o'ylagan? Kofirlarga qo'shilmay o'tirgandan. Kofirlarga qo'shilmay o'tiribdi-ku va kana fi ma'sil deb. Demak, ana shu joyi oyatda bir chetda o'tirganda Nuh to'g'ri degan joyi. Nuh alayhissalomning uzrini bildiradi. Ya'ni nima uchun Nuh alayhissalom Allohga keyin
shikoyat qilolganlar, ey Robbim, o'g'lim axir meni ahlimdan edi-ku, nimaga uni halok qilding deyolganlar. Chunki u kishi o'ylaganlarki, o'g'li chetda o'tirganliklaridan o'g'lim shu kofir bo'lmasa kerak edi axir deb o'ylaganlar. Ana shu joy muhim shu oyatda. Va kana fil ma'zilin degan joy. Nuh alayhisalomning uzrini bayon qilib o'tib ketgan, chunki o'g'li kofirlarga qo'shilmay chetda o'tirgandi. Ana shu sabab bo'lgan u kishi o'g'lini mu'min bo'lsa kerak deb o'ylashligiga. Chunki ehtimol oxirgi lahzalarda iymon keltirib olgan bo'lishi ham mumkin-da suv toshlayotganini ko'rib, ya'ni. Ha, u kishi shunchidan bilmaganlar deyapti o'g'li kofirligini. O'ylaganlar mu'min bo'pti deb. Shuning uchun ham aytganlar, kofirlar bilan birga bo'lmadi. O'zi kofir bo'lsa birga bo'lmadi deb aytib o'tirmasdi-yu, ya'ni. U kishi o'ylayaptilarki, demak o'g'lim iymon keltiryapti deb o'ylaganlar. Yoki iymon keltirdi deb o'ylaganlar. U esa men toqqa boraman dedi. Suvdan meni asrab qoladi. G'arq bo'lmayman men dedi. Odamlar shunday Alloh ko'zini ko'r qilib qo'yar ekanda, Firavon ham xuddi shunaqa bo'lar, qarang. Muso sehrgar bo'lsa ham alayhissalom. Aytaylik, ya'ni. A shu sehrgar daryoni yoritdi hozir dengizni. Men orqasidan tushsam uni. O'sha sehrgar yana yo'q bo'lsa nima bo'ladi deb o'ylamaydimi hech bo'lmasa? Odam shunaqa ko'r bo'lib qoladi. Qola Nuh alayhissalom aytdiki, bugun Allohning amridan g'arq bo'lishdan man qiluvchi yo'q. Alloh rahim qilmasa. Shunday qilib o'rtalarini mana to'lqin to'sdi, g'arq bo'ldi. Qavm ham shunday g'arq bo'lib halok bo'ldi. Alloh taolo aytadi: "Wa qila ya ardu bil'i ma'aki va ya sama'u aqli'i va ghidal ma'u va qudiyal amru wastawat 'alal judi va qila bu'dan lil qawmiz zolimin." Alloh taolo aytadi. Aytildiki, ey yer, suvingni yutgin. Ibla'i ma'ak. Suvingni yut deyildi yerga. Demak, yer ichidagi hamma suvlar chiqarib tashlagan bo'lgan yuziga. Va ya sama'u aqli'i, ey samo, sen o'zingni tut deyildi. Ya'ni to'xta bo'ldi yog'ishdan. Shunday suv yutildi, amr bajo qilindi. Alloh taolaning amri, ya'ni. Kofir qavm halok bo'lgandan keyin. Va kima judi tog'i ustida to'xtadi. Va shunda aytildiki, zolim qavmga halokat bo'lsin mana. Ya'ni bu tasdiq tarzidagi xabar bu. Ya'ni bo'ldi ham degan mana. Zolim qavmga halokat bo'lsin deyilganda bo'ldi mana halokat. Degan Allohning amri bajo qilindi, ya'ni. Nuh qavmining halokati tamom bo'lgach g'arq bo'lib, ya'ni butun yer yuzini suv bosganda tog'larni cho'qqisigacha yetgan ekanda, qarang, masalan tog'ni ustiga kema qanday chiqib qolyapti? Shu darajada suv bosganligidan darakda bu. Judi tog'ini ustida to'xtab qoldi kema deyilyapti. Shu darajada tog'larni ko'maydigan darajada suv bosgan. Chunki unda insoniyatni jismi ham katta bo'lganda, uni masalan 1.5 metr, 1 metr suv bosishi bilan insoniyat ko'milib qolmaganda unda. Jismi ham yirik bo'lgan insonlarni. Mana shunda Alloh osmondan mulkul yog'ayotgan suvga buyurdi, o'zingni tut dedi. Yerga buyurdi, suvingni yut dedi. Amr bajo qilindi. Qavm halok bo'ldi tamomiy. Zolimlar halok bo'lib, mu'minlar najot topdi mana. Vastavat alal judi, judi tog'i uzra qaror topdi kima. Bu bugunda ham shu judi deb ma'ruf bir tog' bor. Mavsul shahrini yaqinida, Iroq tomonda mana. O'sha tomonlarda. Shuning uchun ham aytamiz, mana shu O'rta Sharq mintaqasi deyiladi-yu, bugungi kunda hamma to'plan mana shu yerda mana. Iroq, Arabiston diyorlari, Suriya, Shom yerlari. Asli insoniyat kelib chiqish yerlari ana shu yerlar. Ha, Nuh alayhissalom ham shu yerlarda yashaganlar. Asli insoniyat shu yerdan tarqalgan. U yoqlarda odam yo'q bo'lgan mana Amerika, Avstraliyalarda. U qit'alarda odamlar keyin-keyin ko'chib bordi yurlarga. Kima ana shunday bo'lib Judi tog'i ustida mana Mavsul shahrini yaqinida bugungi kunda Mavsul mana tekislab tashlashdi-ku mana davlatning hududi edi. Qurtubiy rahimahulloh mana shuni zikr qilganlar. Va qila bu'dan lil qawmiz zolimin deydi. Halokat bo'lsin u zolim qavmga. Shunda Nuh alayhissalom Robbisiga o'g'li haqida nido qildilar. Alloh taolo aytadi mana. Wa nada Nuhur robba fa qala robbina ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin qala ya nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm
وَاِلَّا تَغْفِرْلِي وَتَرْحَمْنِي اَكُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ Nuh Rabbisiga nido qildi. Ey Rabbim, meni o'g'lim ahlimdan edi-ku. Seni va'ding haq edi-ku. Sen o'zing hokimlarni eng hikmatlisisan yana ham, dedilar. Ya'ni odoblarini qarang Nuh alayhisalom. Allohga bunday bir narsani iltijo qilganda men baribir seni hikmatingni bilmayman. Agar noto'g'ri aytayotgan bo'lsam kechir deb istisno qilib qo'yaptilar oxirida. Ya'ni sen o'zing hokimlarning hokimisan. Agar nima yoki hukm qilsang biz senga e'tiroz bildirmaymiz baribir. Xuddi shuningdek sen hikmatlilarni hikmatlisan. Albatta bunda ham nimadir hikmating bor. Albatta men uni e'tirof etaman. Lekin men hozir tushunmayapman. Nimaga meni o'g'lim halok bo'ldi? Axir seni ahlinga najot beraman demaganmiding? Sen va'da bergandingki, ey Robbim, o'g'lim esa ahlimdan edi-ku deb o'ylayaptilar. Lekin shu Allohga iltijoni bir nima bilan, ya'ni jumlayi mutariz deyiladi, qaytlab qo'yaptilar. O'zlarini haliga uzrlarini aytib qo'yaptilar, ya'ni sen o'zing hikmating bor baribir, to'g'ri deb qo'yaptilar oxirida. Alloh aytdiki, ey Nuh, u sening ahlingdan emas dedi. Demak, haqiqiy ahliyat, ya'ni nasl nasab dinda inson bir insonni dindan, diyonatidan, izidan yurishligi bo'ladi. Garchi nasl undan bo'lmasa ham. Shuning uchun ham haligi hadisda aytdik, qiyomatdan avval fitnatul ahlas, fitnatus sarra, fitnatud duhayma bo'ladi. Chaqladik-ku mana fitnalar darsida. Ana o'shanda fitnatu sarroda bir odam chiqadi. Rasulullohning nasldan. Lekin Rasululloh umindan emas deganlar. O'zlari hadisdan avvalda u mening naslimdan deganlarda, lekin keyin hadisning davomida o'sha odamni fitnachiligi sabab mendan emas deganlar. Nima uchun? Rasulullohning nasldan aslida, lekin amali Rasulullohdan bo'lmaganligi uchun mendan emas deganlar. Endi o'z navbatida mana Salmon radhiyallohu anhu ni Salmon radhiyallohu anhu Salmonul Forsiy Forsdan kelgan u. U kishini Rasululloh sallam Salmon minna ahlil bayt deganlar. Salmon bizdan deganlar, ahli bayt deganlar. Holbuki u Forsdan kelgan, Irondan. Ko'ryapsizmi? Demak, asl insonga haligi Rasulullohga masalan nasldan bo'lishlikka bir qiziqamiz-ku, to'g'rimi? Qani edi Rasululloh bir nasl nasabidan bo'lsak deb. Rasulullohning yo'lidan to'liq yuring, inshaalloh Rasulullohdansiz. Mana Salmon radhiyallohu anhu shunaqa deganlar. Agar yurmasangiz Rasulullohning yo'lidan, agarchi shu shajarangiz bo'lsa ham Rasulullohdan emassiz, Rasululloh aytib qo'yganlar mana. Ana bu yerda ham xuddi shunday bo'ldi. Alloh aytayaptiki, Nuh alayhisalomga ahlingdan emas deyapti. Holbuki o'zlarini pushtidan edi u. Birodan bo'lgan emas. Lekin dinida u kishining yo'lidan bo'lmaganligi uchun sendan emas deyapti Alloh taolo. Shuning uchun bugun inson farzandlariga qo'rqmay mana shu narsani aytish kerak. Agar Alloh yo'lida yurmasang, mendan emassan sen deyish kerak. Menga keraging yo'q. Men rozi emasman sendan. Sendaqa bolam yo'q deyish kerak. O'sha kuni bil agarki qaysi kun seni men shunaqangi bir fosiq-fojir bo'lib yurganingni ko'rsam, sendaqa bolam yo'q deyish kerak. Ana shunda bu haqiqiy iymon rishtasi bo'ladi aloqa o'rtadagi. Mana buni Alloh aytayapti, u seni ahlingdan emas deyapti o'g'lini. U nomaqbul amal u deyapti. Demak, qarang, farzand insonning amali. Alloh farzandni amal deb nomlayapti. Nimaga farzand amal bo'ladi? Chunki sizning amalingiz farzandingizda ko'rinadi. Mana birinchidan yib ichayotgan rizqingiz sabab, o'zingizni rizqingiz halol haromligi sabab farzandingiz solih yoki nosolih bo'ladi. Demak, sizning amalingiz natijasi farzandingizda ko'rinyaptimi? Xuddi shuningdek sizni mana solihligingiz, farzandingiz, xotiningiz haqqiga duo qilishligingiz farzandingizda ko'rinadi natijasi. Xotin tanlashligingiz. Bu ham amal, to'g'rimi? Solih xotin tanlaysizmi, soliha xotin? Yoki bir chiroyiga boshqasiga uchib, bir posqani tanlaysizmi, bir narsasiga uchib masalan. Bu ham sizning amalingizmi? Natija farzandingizda ko'rinadi. Va hokazo. Keyin undan keyin tarbiya berishingiz, uni o'stirishingiz, yedirib ichirishingiz, nima yedirasiz, nima ichirasiz unga? Qanaqa tarbiya berasiz, qayerda o'qitasiz, nima qilib katta qilasiz uni? Hammasi amalingizmi bu sizni? Ana o'sha farzandingizda ko'rinadi. Shuning uchun ham Alloh
farzandni amal deb nomlagan. Chunki o'zimiz tildan bu narsani eshitasiz. Necha yillik mehnatim meni bu bola deydi bola inson, to'g'rimi? Bolani inson mehnati deb nomlaydi. Rostdan bola mehnatisa, necha yillik mehnatis u bola. Necha yil uni yuvib tarab, kasal bo'lsa davolab o'stirib katta qilasiz. Demak, farzand insonning amali mana. Shuning uchun ham Alloh buni nomaqbul amal bu degan. Endi unga Nuh alayhissalom aybdor emaslar, u kishi quldan kelganini qildilar. Nima bo'lganda ham lekin bu amal nomaqbul amal bo'ldi. Alloh shuni taqdir qilgan. Ba'zi qiroatlarda innahu amila g'ayru solih deb kelgan. Ya'ni u nosolih amal qiluvchi farzand bo'ldi ey Nuh degan ma'no chiqadi undan. Nosolih amal qiluvchi bo'ldi u. Ya'ni posiq bo'ldi u, shuning uchun seni aqlingdan emas degan ma'no chiqadi. Alloh aytdiki Nuh alayhisalomga, sen o'zing ilming yetmagan narsani mendan so'rama dedi. Men seni johillardan bo'lib qolishingdan qaytarib mavizo qilaman dedi Alloh. Ya'ni senga nasihat qilamanki, johillardan bo'lib qolma dedi Nuh alayhisalomga. Demak, mana shu narsani tushunmaslik johillik bu, qarang. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, haqiqiy rishta insonni aloqasi bu iymon rishtasi. Buni tushunmaslik jaholat degani. Yuqoridagidek Rasululloh nasldanman deb nasvoy chekib yurib, Rasululloh nasldanman deb o'z din-diyonatni tushunmaydi. Johillik. Xuddi shunday aksi ham. Sizlar juda haligi qattiq o'vorar ekansizlar. Albatta endi farzand bechora namoz o'qimay qo'ysa, men sendagi farzandim yo'q deb o'vorish kerakmi? Deb o'sha narsani ham juda bir yengil qaraydiganlar. Mana shu jaholat degan. Alloh Nuh alayhissalomni shundan ogohlantiryapti. Sen u johillarga o'xshama, ey Nuh deyapti. Ya'ni haqiqiy rishta nimaligini tushunmaydigan bola bo'lsa bo'ldi, nima bo'lsa bo'lsinki bola bo'lsa bo'ldi deydigan. Bu johillik demak. Hozir odamlar shunaqa fikrlaydimi aksari? Nima bo'lsa bo'lsinki bola bo'lsin, iymoni yo'q bo'lsa ham bola bo'lsin deydi. Ana shu uchun ham hayron qolasiz, hozirgi kunda masalan Alloh bir odamlarga farzand bermaydi. Alloh bir odamga farzand bermaydi. Shunda aytasiz, ey baraka topkur, Allohdan so'ra, duo qil, sadaqa qil, yoki mana shu farzandi borlarni, farzand kasallarini davolab ber, inshaalloh Alloh senga ham farzand beradi. Lekin hech qachon shu farzandlik bo'lay deb haromga bosh suqma, polchiga borma, farzand qilib berar ekan deb. Yoki har xil noshariy yo'llar bilan birovni urug'idan urchitib bo'lsa ham o'zingni xotiningga quydirib, unaqangi harom harish bilan farzand ko'raman dema. Bu harom, baraka topmaysan deb tushuntirasiz. Lekin hech bo'lmayapti, nima qilaylik, axir biz ham odamga o'xshab farzandlik bo'lishimiz kerak-ku deyuradida. Harom harishdan bo'lsa ham, borib polchiga borib bo'lsa ham, boshqaga borib bo'lsa ham, bitta farzand qilib olaylik deb yuradi. Demak, ishi fikri u nosolih bo'lsin, solih bo'lsin, farzand bo'lsin. Ha bu johillik degani mana. Alloh Nuh alayhissalom mana shuni ogohlantiryapti. Sen bunaqangi johil bo'lma deyapti. Nima bo'lsa bo'lsinki bola bo'lsin. Kofir bo'lsa ham oldinda o'tirsin bola. Unaqa bo'lmaydi. Shuning uchun ham gohida bir bolalar yoshligida o'lib ketgani, agar o'lib ketgan bo'lsa, shuni yaxshilik deb bilish kerak. Bilmaysiz ertaga katta bo'lsa u kim bo'lardi u? U Hizr alayhissalom qissasidagidek. Kofir bo'larmidi u, hammani kuydiradigan, o'zi ham jahannamda yonadigan. O'lib ketgani yaxshi bo'ladi. Aytamiz-u, ana bu darslarda aytganmiz ham. Agar o'shanaqangi kuydirgi bo'lsa o'lib ketaversin deyishdan ham odam qo'rqmaslik kerak. Bu shafqatsizlik emas bu. Chunki nima qilasiz uni katta qilib ertaga kuydirib? Shuni hozir Alloh taolo Nuh alayhissalomga eslatyapti. Unaqangi johillardan bo'lma. Kofir bo'lsa ham oldingda olib qoladigan bo'l. Kofir bo'lsa, u daf bo'lsin ertaga baribir kuydirib, dunyoda ham oxiratda ham hammani kuydirib nima keragi uning farzandi? فلا تسألني ما ليس لك به علم o'zing ilming yetmagan narsani mendan so'rama dedi. Men seni johillardan bo'lib qolishingdan qaytaraman. Nuh alayhissalom birdaniga shunda tildilar. Qala robbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ey robbim, men sendan paroh so'rayman ilmim yetmagan narsani so'rashimdan. Agar meni mag'firat qilib rahim qilmasang, men ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolaman. Ya'ni istig'for aytdilar, kechir meni ey robbim deb. Demak, meni hissiyotga berilib ketish ayb emas. Qaytargan zahoti qaytmaslik ayb. Odamda hissiyot bor, farzand uchun, mana xotin uchun hissiyotga berilasiz gohida. Lekin shu Allohning shunday amrini eslatgan zahoti to'xtaysizmi yo'qmi? Iymon ana shunday ko'rinadi. Yo, endi baribir unday deydi ursa odam, ana shunday ko'rinadi, iymoni zaifligi bu. Shu zahoti to'xtadi Nuh alayhissalom.
Xo'p, Ibn Kasir rahimahulloh oyatni tafsirda aytar ekanlar. Bu nido Nuh alayhissalom Robbisiga qilgan duolari. Farzandini holini so'rayapti, g'arq bo'lib ketganda. Bu bilish uchun so'rayapti, e'tiroz tarzida emas. Va kashf uchun so'rayapti, ya'ni shuni sirini ochib ber menga ey Robbim, deb so'rayapti, e'tiroz emas bu. Xo'p, seni va'dang haq dedi, sen va'da qilganding. Najot berasan o'g'limga degan, ahlimga degan deng, najot beraman degan deng. Qanday qilib g'arq bo'lib ketdi unda ahlim, o'g'lim? Deb shuni bilish uchun so'rayaptilar, e'tiroz uchun emas. Shuncha ham qarang, aytamiz-ku, so'rash bilan so'rashda ham farqi bor. Ba'zilar so'raydi e'tiroz tarzida. Ba'zilar so'raydi bilish uchun so'raydi. Alloh bilish uchun so'raganda unchalik qattiq emas ekan mana. Buni yana bir misoli, hali Ibrohim alayhissalom, ey Robbim, menga o'liklarni qanday tiriltirasan, ko'rsat deganda bilish uchun emas, ya'ni sirini fosh qilish uchun so'radilar. E'tiroz tarzida emas. Shuning uchun ham Alloh kishiga bu narsani e'tiroz bildirmadi. Xo'p. Endi aytibdilarki, Ibn Kasir rahimahulloh Alloh aytgan mana, "Laysa minal ladina va'adtu bi najatihim." Men u najot beraman degan kishilardan emas edi u, seni o'g'ling. Chunki men senga ahlinga najot beraman deganimda, ahlingni iymon keltirganlarga najot beraman deganman. Mana shuning uchun ham Alloh taolo Allohning so'zi o'tganlar bundan mustasno ahlingdan deb qo'ygandi-ku avvaldan. Allohning so'zi o'tgan degani kofir bo'lib o'tishligini Alloh taqdir qilganlari degani. Azalda. Demak, Alloh bu yerda azaldan aytib qo'ygandi o'zi. Bu bola demak, o'sha Allohni azaldan g'arq bo'lishlikka amri ketgan bolalardan edi. Ya'ni u o'sha taqdirda kofir bo'lishligi bitilgan bolalardan edi. Kofir edi. Endi hozir bola deganda biz kichkinagina bolachani tushunmaylik-da. Bola degani bu balog'atga yetgan bola bo'lgan. Aks holda u kichkinagina bolacha bo'lsa, u mukallaf bo'lmasdi. Qala robbi inna ibni min ahli dedi. U kishining nidosi, ey Robbim, o'g'lim meni ahlimdan sen va'da qilganding deganliklari, seni va'dang haq deganliklari, ya'ni sen xilof qilmaysan-ku va'dangga demoqchilar. Sen hokimlarda eng hokimisan.